Qorning ochdimi degan savolni eshitsangiz, har kimdan har xil ta'sir qiladi, bilasizlarmi? Misol, aya faqat rostdan qorningiz ochganini so'raydi. Misol, ota "Qorning ochdimi?" desa, u qanaqadir ish hidi kelayotgan bo'ladi. Shu где-то bir 24 kun ham ovqatlanib o'tira olamanda. Uka, "Qorningiz ochdimi?" degan bo'lsa, u mana shu kecha olib kelib qo'ygan narsangizni yeb qo'ymoqchi bo'lib so'rayotgan bo'ladi. Opa "Qorning ochdimi?" desa, u nimanidir pishiryapti, pichog'ini chiqarib qo'ygan bo'ladi. Shuni jinoyat izini yo'qotish maqsadida. "Uka, qorningiz ochdimi?" Yo'q, ochma" desa. "Zo'r qilib smetanali пирожки pishiruvdimda, ozgina bir tog'ora yemaysizmi?" Yo'q, a, unchani faqat otam yeyaveradi, qizim xafa bo'lmasin deb. Agar kimdir qachondir чеснок dan kompot kutdi desa, men точно bilaman kimni qalamiga mansub bo'lishini u narsani. Yo'q, opam yaxshi. Opa bo'lgandan keyin qarindoshlar gruppasi bo'ladi. O'shitganman, misol, "Opa, men sizni yaxshi ko'raman, siz meni borlig'imsiz" deb bitta голосовой tashlab qo'ysam, opam gruppani profiliga meni rasmimni qo'yib qo'yaveradi, tushunasizlarmi? Xuddi shunaqada. Endi hozir o'ylayapman, pul mul tashlasam, menimcha, ukamni chiqarib ham yuborsa kerak gruppadan shab.